Assalomu alaykum, Namangan uylari kanalining qadrli obunachilari. Mana bugun sizga Orzu mahallasida joylashgan shinamgina qurilish tugallanmagan hovli bilan tanishtiraman. Hurmatli obunachilar, ushbu hovlimiz 5 sotuvdan oshiqroq. 9 xona uyi bor. Hojatxona, hammom, oshxona sharoitlarini qulay ravishda yaratsa bo'ladi. Hurmatli obunachilar, ushbu hovlini birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Sizlarga tavsiya qilinayotgan mana bu qurilish tugallanmagan hovlimiz yoqyaptimi? Aytganda, bu yerdagi qulayliklar, kommunal xizmatlardan, gaz, suv, svet, kanalizatsiya umuman muammo yo'q. Hurmatli obunachilar, marhamat tashrif buyurishingiz mumkin. Mana bunday shinamgina hovli egasiga aylanmoqchi bo'lsangiz, zudlik bilan mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Obyekt egalari bilan bog'laningda mana bunday joyni xarid qilib egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, serxona uy uncha-muncha kishida yo'q. Marhamat tashrif buyuring va sohibdor egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, Namangan uylarida qoling.